Assalomu alaykum, hurmatli aziz talabalar. Mana bugungi onlayn darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimizda andijonlik mashhur surnaychi Rustam Mehtar Odilov ijodidan bir namunalar tinglaysiz. Bugun o'shaning ijodlaridan ijro qilingan surnay digohini chalib beraman. Ustoz haqida ikki og'iz. Mashhur surnaychi ustozlarni aytishlariga qaraganda shaharlarda, qishloqlarda, rayonlarda yurishib, o'sha mana bu binolarda peshtoqlariga, baland joylarga chiqishib surnay chalishar ekan. Shunday mashhurlik bilan ijro qilinar ekanki, surnayda sehriga, ovoziga atrofdan yig'ilgan odamlar kelib to'planishib yerlarga shu tonlarini, etaklarini yozishib, o'zlaricha eshitishib, ayniqsa juma kunlari juda ko'p odam to'planib, bu kishining san'atlaridan bahramand bo'lishar ekan. Mana bugun, demak, hozir sizlarga mana shu ustoz san'atkor Rustam Mehtar Odilovni surnay digohini ijro qilib beraman. Rahmat. Thank you.
ichki uyimizga o'tamiz. Demak, O'zbekiston xalq hofizi, mashhur hofiz, ajoyib bastakor, ustoz san'atkor, anjomdek ustoz san'atkor, ijrolardagi Pattaxonaka Mamadaliyev ijrolardagi o'sha Olimjon Qobildor she'ri bilan ijro etiladigan o'sha Ketsam agar deb boshlanadigan she'r bilan boshlanadi. Mana shu Pattaxonaka ijodlaridan namuna jalb beraman kuyini. Thank you.
Aziz talabalar, mana shu ikkala kuyni demak mustaqil o'zlashtirib olasizlar degan umiddaman. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha uydan chiqmasdan uyda o'tirib mana shu gigiyena qoidalariga rioya qilib, ko'chaga zarurat yuzasidan chiqqanda o'sha tibbiy maskalarni, niqoblarni taqib uyda tinch, xotirjam o'tirishlaringni tilab qolaman. Sog' bo'linglar, keyingi darsimizgacha omon bo'linglar.